Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, qadrli obunachilar. Umid Fokus kanaldasiz. Ushbu kanalda qiziq, ajoyib fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun juda ham qiziq, ajoyib bo'lgan fokuslarni tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni marhamat ko'rib, birgalikda o'rganamiz. Instagram sahifamga ham obuna bo'lib qo'ying. Instagramda ham qisqa, oson fokuslardan har kuni joylab boraman, ularni tezda ko'rib o'rganib borishingiz mumkin. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Siz qiziqqan fokuslarni mana shu video ostida kommentariyada yozib qoldiring. Kelasi safargi video roliklarda siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz.